Toshkent yoshlarini sevadi. 27 fevral, yakshanba kuni, soat 11:00 da Shayxontohur tumanidagi Anhor Lokomotiv istirohat bog'ida yoshlar festivaliga start beriladi. Sizlarni qiziqarli sport musobaqalari, zakovat intellektual o'yini, oshpazlik mahorati bo'yicha oilaviy musobaqa, retro avtomobillar ko'rgazmasi, estradamizning yorqin yulduzlari ijrosidagi konsert dasturlariga taklif etamiz. Agar siz mototsikl ishqiboz bo'lsangiz, tadbir mehmonlari, motobaykerlar sizga unutilmas qiziqarli lahzalarni hadya etishiga ishonamiz. Shoshiling. Musobaqa g'oliblarini qimmatbaho sovg'alar kutmoqda.